Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Restoranimizga xush kelibsizlar. Nima buyurtma qilasizlar? Ukam, bugun mana shu qiz nima ovqat заказ qilsa, hammasini olib kelaverasan. Puldan muammo yo'q. Xo'p, bo'ladi. Asosan. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Marhamat. Buyurtmanglar. Yana bir narsa buyurtma qilasizlarmi? Ya, bo'ldi ukam, ketur, kerak bo'lsa o'zim chaqiraman. Oling. Qalay ovqatlar, Zora? Yaxshi o'tirdinglarmi? Rahmat. Hisob so'ragandingiz mana. Hop. Hozir. Voy, Tinchlikmi? Hamyonimni tushirib qo'yibman, hamma pul o'sha yerda edi-yu. Nima qilaman endi? Manga qarang, yana bahona qilyapsizmi? Ey, manga qarang, yoningizda bir so'm pulingiz yo'q ekan, nima qilardingiz mani restoranga chaqirib, a? Erkak kishi degan yonida pul olib yurish kerak. A sizni вечно yoningizda pulingiz yo'q. Ey, короче, manga puli yo'q bola kerak emas. Tushundingizmi? Oramiz ochiq. Mayli aka, xafa bo'lmang. Hozirgi qizlarning hammasi o'zi shunaqa. Pulga o'ch. Puling bo'lmasa gaplashmaydi. Зато o'zingiz uchun bilib oldingiz. Ovqatlar pulini o'ylamang. O'zim to'lab yuboraman. Erkak kishi nomati bilan o'ynash kerak emas. O'ylamang aka.